Amaldagi qonunchilikka ko'ra prokurorlar o'zlari bergan da'vo arizasi va shu masala yuzasidan ko'riladigan sud ishlarida qatnashishi belgilangan. Senat yalpi majlisida ko'rib chiqilgan tegishli qonun bilan ularning vakolati kengaytirilmoqda. Xususan endilikda prokurorlar davlat manfaatlarini himoya qilish maqsadida fuqarolik va iqtisodiy sudlardagi yerga oid huquqiy munosabatlar, davlat mulki, davlatga yetkazilgan zararning o'rnini qoplash, atrof-muhitni muhofaza qilish to'g'risidagi qonunchilikni buzish, davlat byudjetidan undiruvlar, o'zboshimchalik bilan qurilgan imoratga bo'lgan mulk huquqini e'tirof etish, xususiy mulk sifatida egalik qilish va undan foydalanish faktini aniqlash, bojxona to'lovlarini undirish bilan bog'liq ishlarda ishtirok etishi mumkinligi belgilanmoqda. Yana bir yangi qoida kiritilyapti, o'sha bu qonunchilik bilan ana hozirgi protsessual normalarga agarda ayrim sabablarga ko'ra prokuratura idoralari xodimlari sud ko'rilganda, birinchi instansiyada ko'rilganda qatnasha olmagan bo'lsa, mana vaqtida ogohlantirilmagan va vaqtida nima o'sha chaqiruv qog'oziga yetib bormagan bo'lsa prokuratura organlariga, prokuratura organlari birinchi instansiya o'tib bo'lgandan so'ng ham ishni olib o'rganib chiqishi mumkin. Lekin to'g'ridan to'g'ri ishni prokuratura bekor qilish haqida qaror chiqara olmaydi. Yuqori turuvchi sud faqat quyi turuvchi sudlarni qarorini bekor qilishi mumkin. Ammo prokuratura agarda qonunchilikda qanaqadir buzilishlar amalga oshirilgan bo'lsa, prokuror protest keltirishi mumkin. Apellyatsiya tartibida yoki kassatsiya tartibida yoki taftish tartibida ishni qayta ko'rib chiqish bo'yicha. Qonun qabul qilinishi prokuratura organlarining odil sudlovni amalga oshirishga ko'maklashish borasidagi faoliyati samaradorligini oshirishga, sudlarda fuqarolarning huquq va erkinliklarini to'laqonli himoya qilishga hamda qonuniylikni ta'minlashga xizmat qiladi. Majlisda qonun senatorlar tomonidan qabul qilindi.